Assalamualaikum aka. Olak bizmi? Olak odam bordi, orqa o'tirsangiz bo'lmaydimi? Ya akajon, olakni tugitmoqchi edim-da. Mark mashinani ko'ray qani. Assalamualaikum tog'ajon. Olak bizmi? Olak biz. Ey odam chiqib qol, odam olaylik. Mayli, mayli. Ey uzr. Olding o'tirmoqchi edim-da. Ko'tar qiya. Nima ya? Olak ko'tirma deyapti-ku, o'tar qiya. Senin o'tirgandek chiqilyapti. Odam bor ekan, o'layli. Ha, mayli, mayli. Huzurda oldinga o'tirmoqchi edim, oyog'im og'riyapti. O'tar qiya. Bu. Ayoqda asrang, ayoqda. Odam chiqdi, o'laylik. Huzur tog'a, olak o'tirmoqchi edim-da, chikayfim bordi. O'tar qiya. O'tar qiya, o'tar, odam gapiribdi. Ichganman deyapti. Amir o'nim tozaroq cho'tizib o'lgan hayvon edi kelyapti. Ey odam bor ekan, odam bo'lay. Bera olas, to'llikka. Ichgan bilsangizga, ikki reza bo'shadi deb gapiring. Qizbacha ekan, ko'chaga o'tirmaydi-ku, buni qarang. Assalomu alaykum. Huzur tog'a oldinga o'tirmoqchi edim-da. Erkak ko'p ekan-da. O'z singlimni kamaytirib beraman-da. O'tar qiya. Arqada joyingda sen o'tiraman. Esiz, o'sha oq Nexa bilan ketsam bo'lay ekan.